Hammaga salom. Sizlar bilan men o'sha Dodika Play. Bugungi videomizda biz juda ham qiziqarli bo'lgan matchlar o'ynaymiz, futbol o'ynaymiz. O'yinda like bosing, kanalimizga obuna bo'ling. Kanalimizda futbol boshladik. Man Manchester City bo'ldim. Yana bitta Real bilan o'ynayapman mana. MTVHT bu Real degani, man Blue esa City degani. Mana boshladik. Biz boshlar ekanmiz. Foden ekan. Qani go. Hop. Holland, Haaland. Hop, juda ham qiyin o'yin. O'ynab ko'rsanglar, juda ham qiyin. Mana botlar ham chakka o'yin, zo'r o'ynaydi o'zi. Sizlar zo'r o'ynaydi botlar, qarang, o'ynashini qarang. Oldiydi, shunday pas beradi hozir. Ko'ryapsizlarmi? O'ynashini shuncha penaltilar seriyasigacha ham borishi mumkin. Qarang, olib qo'yapti bittada. Penaltilar seriyasigacha. Xo'p, balki borar. Kimning muxlisi ko'p? Manchester Cityning muxlisi ko'pmi yoki Real Madridning muxlisi ko'pmi? Hozir gol urishimizga imkoniyat beryapti. Yo'q, Kurtuva qaytardi. Xo'p. Mana bu yoq. Aha. Oy, top nazorat biz tarafda ekan, qaranglar, bittaga ustunlik biz. Xo'p. Yo'q. Va, молодец Ederson. Ochmi? Xo'sh. Aha, shunday olamiz, shu pas beramiz. Hollandga pas berdik. Endi u o'zi pas bermasa ketaversin. O dribling, dribling. Holland dribling. O'tolmadik. Yo, o'tib ketdik, yo. Yana o'sha hop. Xo'sh. Reklama yana o'sha Minecraft Ruslan degan kanalimga obuna bo'ling. Kuchukcha S Minecraft Ruslan. Shunga obuna bo'lib qo'yinglar. Men ham xursand bo'laman, u ham xursand bo'ladi. Xo'p, boshladik. Xo'sh, o'tib ketma. Yo'q. Gol urdi. Yaxshi, chiroyli gol bo'ldi lekin. Mayli. Shunday oshiramiz. 1-0 ga yetkazyapmiz. Gol! Gol. Biz ham gol urdik, 1-1. Hop, olib ketdik. Qaranglar, chiroyli gol. Chiroyli gol uraman deb uramadim. Hop, mana bu yerda film bo'lyapti. U Ajina tepa siri, unga ahamiyat bermanglar, men ko'rmayapman. Xo'sh. O'tib ketamiz, faqat men ovozimga ishoning. Xo'p, yaxshi. Oshir. Gol emas. Deb gol! Qanday super gol! Super gol! Kim? Nathers super gol urdi. Voy, Realga shunday gol uryapman. Xo'sh, yaxshi. Yana bitta gol urishimiz mumkin, baribir Realda bu. Hop. Xo'sh, ha. U yerda Hop, gol ura olmadik do'stlar. Xo'sh, endi Real hujum qiladi. Hujum qilmoqda. Bitta gol urib berib, penaltilar seriyasida yutib ketsammikan? Hali ham gol ursa kerak. Mayli do'stlar, gol urib penaltilar seriyasida yutib ketay. Mayli, mana oving gol. Xo'sh, yaxshi, yana bitta gol urib, yana bitta gol o'tkazib qo'ysam ham bo'ladi, chunki bu, xo'p. Gol! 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 Yaxshi. Endi yana bitta gol o'tkazib qo'yaman oxirida. Agar gol ura olmasa, mayli. Olib qo'yamiz. Hop, hop. Penalti. Penalti o'rtasini. Mana bu taraf. Tosamadim. Hop, yaxshi. Endi 3-3. Xo'p. Olamiz, bu yoqqa o'tamiz. Mana shu yerdan zarba beramiz. Kurtva bor, Kurtvada to'syapti faqat. Va deb yo'mayor. Shuncha vaziyat bo'ldi, lekin gol ura olmadik. Yana oshiramiz. Deb yo'mayor yana qaytardi. Yo'q, hujum. Hujum bo'lib gol urib qo'yib yutqizib qo'ysam, ha, zo'r bo'lardi lekin. Hop. Endi bu tarafdan olamiz, olamiz. Tepamiz, bu yoqqa tepamiz, bu yoqqa oshiramiz va zarba yo'llaymiz. Gol! Gol! Qanday gol? Oxirida bitta gol urib qo'yamiz. Xo'p, bu yoqqa oshiramiz, bu yoqqa oshiramiz, endi ushlab turamiz. Xo'p. Xo'p, endi oshiramiz, olib qo'yamiz. Eng bor kuchi bilan oshiramiz. Holland yetib keladi. Holland ham oshiradi. Shu yerdan tiqib qo'yaymi? Po'qqa to'sang. To'sdi. Yana bitta save. Yana oshirib ko'ramiz va ha, yana to'sdi. Hop.